Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vela. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyna Sahih Bukhari namlı kitabı dersimizin tamamında ilim hakkındaki kitapta tüvenlik babını oturup koyuptu. Bu babda İmam Bukhari şundaqdaydı. Kol işareti yaki başlangıç orqalık fatva bergen adam hakkında bu qanday buldu deydi. 84. numurluq bu hadiste bizge Musa ibn İsmail hadis sözlep bergen edi dedi İmam Bukhari rahmetullahi aleyh. Bu kişiniki tercümalı başta öttü. Mesela Ebu Selme, Tebu Zeki degan nom bilan başta. İkincisi Vuhayb degan zat hamda. Çünkü bu hadisni Musa ibn İsmail'nin deyişçe bizge Vuhayb hadis sözlep bergen edi deb bu yerda eskertiyotdi. Endi Vuhayb bolsa Vuhayb ibn Halid ibn Ajlan el-Bahili nom bilan kunyasi Ebu Bekri. Özü şu tabi tabiillardan boladı. Aynı vaqtdagi hadis rivoyat qilgan cho'ng ravilardan Basrda yashagan ishonchlik muhaddislardan boladı. Bu kishi ulamalar baho bergan vaqtida mesela hujjat xarakterlik ishonchlik odam deb shunaq degan. O'zi ham shu turmada jazolanib, azoblanib, ko'zi shu vaqtda ko'maslab qolgan 165-yili o'lib ketganligi xotirlangan. Bu kişinin ustozları, şagirdleri to'liq ko'p shu davrda. Ulamalar nazaridagi bu odamning o'rnimi nihoyat yaxshi. Chunki ulamalar bu kishi baho bergan vaqtida mazmut, ishonchlik degandek yaxshi go'zal hadislar, nima bayonlarni, baholarni bergan hamda. 6 hadis kitoblarida bu odamning hadislar ko'p uchraydi bu jihatda. Yani bu zatlarda bizga Ayyub hadis so'zlab bergan edi deydi. Ayyub as-Saxtiyani boshda o'tdi. Bu kishi Ikramadan. Ikrama Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhulardan. Bularning hammasini tarjimali o'tgan. Haqiqatan Payg'ambar alayhisolatu vasallam o'ziniki haj qilgan vaqtidagi holatida, hajida savol so'raldida shu vaqtida. Ba'zilar debdi, men tosh etishdan burun uloq bo'g'izlabdimi, ya'ni qurbonlik qilib qolibdimi? Desa Payg'ambarimiz qo'li bilan ishorat qilib, kerak yo'q degan. Kerak yo'q, hech qisi yo'q deb qo'l ishorat qilgan dedi. Mesela bir qismida dediki, men uloq bo'g'izlashdan burun, ya'ni qurbonlik qilishdan burun beshimni tushirib qolibdimi? Bu hajdagi adab, qoida, usullar. Degandiki Payg'ambarimiz qo'l bilan ishorat qilib, haraj yo'q, kerak yo'q degan. Ana tungi hadislarda Payg'ambarimiz ig'iz bilan javob bergan. Bugun qo'l ishorat bilan deyilyapti. Undaqda Payg'ambar alayhisolatu vasallamning bu savolni so'g'allash hukmi nihoyat ko'pganda shunaqa qilgan vaqtda. Hamda ovozsiz, so'zsiz hamda ishorat orqali diniy masalalarga fatvo bersa bo'lamdi degan vaqtida bir qism hukmlarda bo'ladi, bir qism hukmlarda bo'lmaydi. Ba'zi hukmlarda cho'qim buningda sarih, nihoyat keskin, aniq ifoda bildirilish muhim bo'lgan masalalar bor. Shunga buni o'z o'rnida o'z loyiqli muomala qilgan yaxshi. Bo'libmi masalan ibodat masalalaridan boshqa masalan muomala boblari bor, masalan munosabatlik bor, masalan to'xtam, savdo, setiq deydigan masalalarda bu vaqtlarda cho'qim hamda ko'pincha ig'izningki shu tilning yoq ma'qul degandek aniq so'ziga muhtoj bo'ldi. Bunda vaqtlarda bu ishorat ma'qullik hukmini yoki yaxlik hukmini ifodalayolmaydi. Endi 85. numurluq hadismi bu hadismi ishorat orqali ma'lum so'zlarni ishorat orqali tushundirgan shakllari maqsad qilingan. Shunga shu bobga buni dalil sifatida qo'llangan hamda. Chunki bu hadisningki mazmuni boshqa mazmunni bekrak asos qilgan taqdirdami? Bu hadisda İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bizga Makki ibn İbrahim hadis so'zlab bergan edi deb shunaq dedi. Makki ibn İbrahim bo'lsa o'zi Balag'da yashagan edi. Balag' hozirgi Afg'onistonda. O'zi Hijra 126 tug'ilib 214-yilda o'lib ketgan. Ahli sunniy vel jamoa firqasidagi eng katta muhaddislardan, buyuklardan. Bu hadis ilmini o'rganish uchun o'zining 17 yosh vaqtdan tortib shu asosan jahon kezgan muhaddislarda İmam Buxoriyning İmam Ahmad ibn Hanbalniki ustozi bo'ladi. Bular İmam Buxoriyning shu Xuroson doirasidagi
meşhur büyük ustazdır dedim. Bu adamniki mesela başkalar rivayet kılgan mesela Nishapuri mi Hakim Nishapuri'nin deyişçe bu adam özü deyip degende ben 60 kıtım hec kıldım, hayatımda 60 kıtım toy kıldım degenkende o yet tabiinden men hadis yazdım degen. Undaqda bu adamның hayatı hem ictimai cihetten hem ibadet hem şundaqla şu hadis ilmideki uçurashları hali nopozluq deyishki bo'ldi undaqda. Onun üstüge bu adam şu Belaxni yani şu Afganistanni otlanıp şu Mekke'ge 50 qatım haj qilib kelgan ekan. Qaranglar bu bak kuch talab qilgan, iqtisod talab qilgan bir safar onun üstüge. Jafo mushaqqat. Hatta şu Mekke'nin uy ijaralash uchun 1000 dinar bergandi. 1000 dinardan jiqroq. Bu 1000 dinar pulga yomon jiq pul onun üstüge şu paytlarda. Demek bu adam iqtisodiy jihatdan hali Allah'ını razı qilish, Allah'ın rızalık erishish uchun hali ko'p jafo chekkanda qiladi. Ulamalar bu kishiga ishonchlik, hadisdan ayet mezmut degandek baholarni bergan. Hatta ba'zi ulamalar bu odamning ishonchlik ekanligiga asosan birdaklikka ega degan, ya'ni ixtilof qilinmagan demoqchida. Bu odamning ustozlarini aytdi, ko'p deyishki bo'ldi. Mesela İmam Ebu Hanif rahmetullahi aleyh bilen uçraşkan. Bu mu ustaz buldu. Şagirdlerden İmam Bukhari, Ahmed ibn Hanbel, Yahya ibn Ma'in qatarlıq şu öz devirdeki meşhur muhaddisler. Yani bu zatlarda bizge Hanzalat ibn Ebu Süfyan dedi sözlep bergen dedi. Bu kişi salimdin. Bu kişi dedi ve Ebu Hureyre'nin Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan mundaq degelikini anlagan dedi. Bu Şurabi mesela Hanzala Salim, Ebu Hureyre qatarlıq kişilerin tercümalı başta bir neçe qıtım ötdi. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ilim yo'qolib ketdi. İlim ölüdü dedi Peygamberimiz. Bu vaqtida ilim ölgandan keyin, ilim yo'qolgandan keyin nadonlik keng umumlashidi, taqaydi. Fitna fasod taqaydi bu orliqda. Haraj ko'p bo'lib ketdi dedi. Peygamber sallallohu alayhi vasallamdan bu yerda savol so'rayapti. Shu vaqt deyilindimda sahobalar tarafdan bu haraj degan nima bo'ldi? Ba'zi lug'atlarni, ba'zi iboratlarni hamda arablarni tushunmaydi hamda. Hammani bilib ketmaydi. Şuna bilan Peygamber sallallohu alayhi vasallam dediki, qo'li bilan bunda yo'gab ishorat qilib turib, aniq ig'iz bilan demasdan Peygamber sallallohu alayhi vasallam o'limni o'ltirishni maqsad qilgan holatda qo'lni yo'gab egib ishorat qilgan dedi. Buningda bu belgidan hamda sahobalar bu haraj degan so'zningki o'lim ekanligini, o'ltirilish ekanligini bu yerda tushungan. Bu mu hem de ahir zamandaki alametlerden biri. Ölüm yetim, köp bulup getilgan. Eyvallah. Undaqda biz bu hadisimi şunu tushunib ki, mesela bir adam özün qo'l ishorati yoki beshi yoki qandaq bir ishoratli bo'lsin, ishorat orqali o'zining maqsadini aniq ifodalab beradigan, boshqa qarish tarafini tushunadigan holati bo'lsa, ishorat orqali diniy masalalarni bayon qilish duruz degelik kelib chiqadimda. İmam Bukhari rahmetullahi aleyh 86 numaralı hadisdimi de shu yuqoridagi babga munosabatlik bizga Musa ibn İsmail hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu odam dedi bizga Vuhayb hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu kishi dedi bizga Hisham hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu Hisham ibn Urva. Bu Şurabi'ninki tercümalı başta o'tdi. Hem de Hisham Fatimadan rivayet qilyapti. Fatima kim o deganda mushu hozirgi Hishamning ayoli bo'ladi, o tog'asininki qizi. Fatima ayoli. Fatima bint Munzir ibn Zubayr ibn Avvam nomi bilan mashhur. Zubayr ibn Avvamninki Munzir deydigan bir o'g'li bor. Shu o'g'ilninki qizi bo'ladi-da. Demak bu o'zining ayolidan rivayet qilyapti. Chunki bu ayol o'zinki cho'ng onasi Esmadan rivayet qilgan. Esma bo'lsa Abu Bakr Siddiqninki qizi. Esma bint Abu Bakr Siddiq Oyshaniki eng cho'ng ochisi bo'ldi bu ayol.
İslam tarixida bu ayolniki bulab o'sha Rasululloh bilan Abu Bakr Siddiq Makkadan Madinaga hijrat qilgan vaqtida cho'ng hijratga tuhfa qo'shgan buyuk ayollardan. Shunga ikki belbog'liq ayol deb nom olganda laqablangan, hurmatlangan. O'zi uzun umr ko'rgan mo'maylardan. Endi ayni vaqtdagi islom tarixida siyosiy harakatlarga destek bo'lgan, yordamchi bo'lgan ayol. O'zining o'g'li Abdullah ibn Zubayrniki xilofatiga qarta oxirgi mezgillarda mesela Abdullah ibn Zubayrni qo'llab oxir destek bo'lib, oxirigacha shahid bo'lishiga o'sha ayolniki samimiy, ixlosi sebep bo'lgan. Bu ayolniki hamda diniy, ilmiy jihatdan qo'shgan tuhfasi zo'r masalan 65 56 ta hadis rivoyat qilgan bu ayol o'z hayotida. Bu ayolmi 73-yili o'g'li Abdullah ibn Zubayr qatl qilinib bir necha kundan keyin o'lib ketgan. Shu vaqtda o'ziga yaqinlab qolgan, balkim o'zidan oldi keyinda ba'da. Chunki bu ayol payg'ambarimiz Madinaga hijrat qilishdan 27 yil burun o'lib ketgan. Ya'ni Rasululloh hijrat qilgan vaqtida shu 26 yosh, 27 yoshga kirganda undaqda shu o'zi kirgan bo'ldi hamda. Qiziqarli yeri bu ayol hamda o'zi kirgan bo'lsa-mu tushib ketmabdi. Aqlda hech qanday bir o'zgarish yo'q. Aqlina komil, to'liqda bu bir Allohning bergan bir imtiyoz bu ayolga. Bu ayol deydi hamda Oyshaniki huzuriga kelsam, Oysha namoz o'qiyotdi ekan deydi. Singlisini yo'qlab kelaylikda. Shu vaqtda men dedimki, nima ish bu? Bu haqlik nima bo'ldi? Desam, Oysha osmonga ishorat qilib qo'yapti. Osmon qayla degandek. Shu vaqtda xalqning hammasi o'ri to'p bo'lib turganda, shuning bilan hammamda namozda turib, namozdan ichida bo'lish kerak. Subhanalloh dedi. Dedim men, mo'jiza deb savol qo'yapti-da. Beshi bilan ha degandek bir ishorat qilib belgi berdi. Ya'ni ha degan bir belgini ishorat qildi-da. Shunda men o'rnimdan turib, shuning bilan o'rnimdan turib, hatto meni bir xil charchash, qo'rqinish bosdi deydi. Shunda beshimga suv quyishga boshladim. Payg'ambar alayhisolatu vassalam Allohga hamd sano aytib, hamd sanodan keyin Payg'ambar alayhisolatu vassalam shu vaqtida bundoq dedi. Balkim bu shu kusub namozini, mesela oyat tutilgan haqidagi, oyat tutilgan vaqt o'qilgan namoz va bu namozni o'qigandan namozdan keyingi Rasulullohniki xutbasi so'zi bo'lsa kerak. Ben burun ko'rmagan narsalarni mo'sh o'rnimda ko'rdim men deydi payg'ambarimiz. Hatto jannat va do'zaxni ko'rdim. Ulamolar buni qanday ko'rganda degan tushunchada xilma-xil qarashlarni qilib, buningda eng yaqin qarash xuddi bir aynak qarg'a vaqtimizda aynakda bizningki surtimiz ko'ringanga o'xshash Peygamberimizge cennet ve do'zaxniki surati qibla tomda ko'rilgan, ko'rsatilgan. Yani şu suratning aksi naq o'zi ko'rsatilgan cennet ve do'zaxning haqiqiy shu holat emas, bunda surt ko'rsatilgan deb qarg'an ulamolar bo'lgan. Chunki bu so'zni qo'llaydigan bir necha yoqlaydigan ash mazmundagi hadislar bor. Çünkü Buxoriy rivoyat qilgan bir hadisda va jannat bilan do'zax mushu qibla tomda ko'ringan deydigan yana bir hadis bor. Shuni qirgan vaqtida mush tomda ko'ringan qirgan vaqtda biz hozirgi ekran shaklida Rasulullohning o'ziga ko'ringan bo'lishi mumkin. Hatto ba'zi hadislarda mana mushu tomda jannat do'zaxni ko'rdim. Bana uni suratlandi menga deb Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shunday degan. Shu hadislarga qarab ulamolar bu aynakdiki bir odamning suratning aksi etganga o'xshash holati ko'rilgan deb qaragan. Shuning bilan menga vahiy qilindi dedi Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam.
Sizlar qabrlardimi, qabranglarda fitnaga tashlansizlar yoki fitna qilinsizlar dedi. Fitna bu yerdagi ma'nosi, fitna ma'nosini aytib zo'r, ko'p. Bu yerdagi ma'nosi bundoq imtihon qilinsizlar, sinilsizlar degan gap. Xuddi shu Masihat Dajjalning fitnasiga o'xshash bir fitna qilinsizlar, ya'ni sinilsizlar. Savol so'roq masalan ba'zida azob degandek har xil ma'nolar keldi fitna. Bu yerda hamda savol javob ma'nosi bekrak aks etgan bo'lishi mumkin. Hamda o'xshash yoki yaqinroq degan kalimada hamda ixtilof bo'lgan. Buni asmo dedimi yoki ravi dedimi buni sal bilinmaydi, lekin eng muhimi Masihat Dajjalning fitnasiga o'xshash bir fitna qilinsizlar deyilmoqchi bu yerda. Shu vaqtda deyildir deydi. Bu odamni bilamsan, tonumsan deb. Ya'ni bu farishtalar Munkar va Nakirdan iborat ikki farishtadan shu odamga deyilgan so'z. Qabrdagi odamga mana shu fitna, shu sinoq, imtihon hamda. Ammo mu'min yoki muqin dedi, Allohga ishongan odam. Endi o ikkisini qaysin dedi, asma bilmadim dedi ravi. Yani mu'min dedim o yoki ishongan degan dedim o. Ammo ikkisi bu yerda bir ma'noda. Yani taqvodor yoki Allohga ishongan mu'min musulmon odam, mu'min odam bu Muhammad Rasululloh deyildi deydi. Bu payg'ambarimiz bizga hidoyatni, nurni, hadis, Qur'onni ilib kelgan. Biz ma'qul bo'lib iymon etib, uning ergashgan u Muhammad alayhisalom to'g'rida 3 qitim shundoq deyildi, shundoq deydi mu'min odam. Bizga ustozimiz shu hadisni o'rgatgan vaqtida payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki sirtini ko'rsatdi deb tushundirgan bizga. Balki bir ko'rgan bir ma'lumotlar bo'lishi mumkin. Bu to'g'riliq mening shu ustozimdan anglagan kalimam bor. Lekin bu Rasulullohni tushundirish uchun balki qaysi shaklda qilganligini men uqmayman. Lekin ustozimiz shunday degan. Bunu bir iznib beqishlik tegishlik hamda. Shu vaqtida hamda bu odamga deyiladi deydi hamda qabrda to'g'ri javob berdi-da bu odam. Chunki hidoyatni ilib keldi, Qur'onni ilib keldi, ergashdik, tasdiq qildik, bu degan Muhammad alayhisalom deb 3 qitim degan ekan. Bu javobdan, bu imtihondan yaxshi o'tdi bu odam. Yaxshi uxlang dedi. Bu insonning barzaq hayoti. Barzaq hayoti degan odam shu qiyomat bo'lishdan burun shu qabrda yashagan holatida, qabrda tug'an holatni barzaq hayoti deymiz. Bu qabrdagi holatlarmi xilma-xil bo'ladi. Shu yerda qabrda azoblanadiganlar bo'ladi, yaxshi uxlaydiganlar bo'ladi, jannatning ne'matlaridan ko'rib huzurlanadiganlar bo'ladi. Davzaxiy bo'lib qolsa, davzax qarab azoblanadiganlar bo'ladi. Xilma-xil barzaq hayoti insonning o'xshamaydi. Alloh taolo barzaq hayotimizni eng go'zal ravishda qilib bersin inshaalloh. Bunu deydi shu farishtalar. Biz sening uningga ishonganligingni biz biletdik dedi. Demak, biz biletdik deganliklar bu sinab imtihon qilyapti-da bu yerda. Ammo hamda qabrdagi odam, go'rdagi odam munofiq bo'lsa yoki murtab, ya'ni shak bilan yashagan, ya'ni dinga ishonmay yashagan odam bo'lib qolsa, buni endi asma munofiq degan labzni ishlatdimi yoki murtab degan labzni ishlatdimi buni mi bilmayman deydi ravi. Endi munofiq bo'lsa ba'zi ulamolar bu yerda hamda ya kafir bo'lsa degandek so'zlarni ishlatgan bundaqda. U men bilmayman dedi Rasulullohni. Madem kim o, yani madem bilemse desa farishtalar bilmayman deb javob berdi-da. Xalqlarning ashtabi bir narsa deganligini anglab, men shunday deb qo'ygandim dedi. Undaqda bu bunda og'izda yolg'ondan iymon etib qo'ygan shaklga, ammo qalbida Allohning rasuliga ishonmagan munofiqlar qartilgan. Shularning deydigan bir so'zi bu hamda. Endi bu yerdagi savol va javob qabrdagi shu odamning ruhi qo'yilgan savolmi yoki hem ten hem ruhga ten qo'yilgan savolmi degan qarashda bir necha xil qarash bo'lsa-mu, lekin eng kuchli qarash odamning hem ten hem ruhiga ten qo'yilgan savol bu.
Çünki adam ölgəndən keyin, qabrə kirgəndən keyin ruhi yana bir qaytıdı cesetga, tənə. Qaytadan qaytıb şu yerdə sual cavab boldu. Allah Taala ahiretlikimizni, qabr hayatımızı güzel rəvişdə yıqımlı qılıb bəsun. Allah şu gördüki qabirdeki azaplardan Allah bizni saqlasın hemmimizni. Şu sual cevaplardan nəyətdir güzel rəvişdə ötüb ketkin Allah Subhanahu ve Taala nisib qılsın. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.